Assalomu alaykum. Mening ismim Ibrohimov Shukrullo. Men 25 yoshdaman va oliy ma'lumotga egaman. Men sizlarga hozirgi kunda butun dunyoda mashhur, tez rivojlanib borayotgan web dasturlash sohasini o'rganishingizda yordam berishim mumkin. Men bu sohada 5 yillik tajribaga egaman. 5 yil davomida xususiy firmalar, xususiy korxonalar va davlat korxonalarida faoliyat olib bordim. Hozirgi kunda shu sohada o'zimni biznesimni yuritaman. Shu sohaga qiziquvchilar va o'rganishni xohlaganlar uchun qo'limdan kelgancha yordam berishga tayyorman. Sizni men bilan o'rganuvchilar qatorida ko'rishni juda ham xohlayman. Va siz bu sohada buyuk natijalarga erishishingizga ishonaman va bunda qo'limdan kelgancha bajonidil yordam berishga tayyorman. Meni tinglaganingiz uchun rahmat. Kuningiz xayrli bo'lsin.